Onajon, farzand bo'lib bir marta ham oyog'ingizni yuvmagan ekanman. Meni kechiring. Nig'matjon, yaxshimisiz? Keni, tinchlikmi, nima bo'ldi? Voy, eshitmadingizmi kecha? Xullas, mahalla raisi meni chaqirib, sizlarni oila eng namunali, ibratli oila deb menga mana shuni sovg'a qildi. Endi men bu matohi ishlatishni bilmasam, shuning uchun bittanglarga sovg'a qilsammikin deb o'ylanib turibman. Bitta telefon uchun nimalar qilishmaydi bular, tavba. Onajonim, ataylab siz uchun oldim. Voy, ana rosa yarashdi. Voy, bu bushiteringda xotiningning ismi yozilgan-ku, Ziyoda. Yo'q, umringiz ziyoda bo'lsin deb ataylab shunaqasini oldim. Onajonim, jannatim. Aytishlaricha pul onada tursa baraka bo'lar ekan. Ha. Qarang ona, keliningiz ham barakasi bilan kelganda o'zing o'laymi, o'la. Ha. Xotinchangiz ketmadilarmi? Uyda nima qiladi, oyi? Har yakshanba onasimkiga bormasa sog'inib qolardi-ku. Mani oyim bittalar. U ham bo'lsa sizsiz, oyijon. Ha, hormasinlar endi. Siz uchun maxsus osh qilyapmiz. Qo'y go'shtidan. Bay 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 bay. Voy onajonim, onajonim mehribonim choy ichasizmi? Hozir ichmayman. Shamol qattiq kelmayaptimi? Shamolni keragi yo'q, og'rimayapti. Yaxshi. Ey, uyalmaysizlarmi? Telefon kerak ekan. Mana Sari bola pitsa 31 ta telefon qo'ydi. Hammanglarga yetadi. Endi Sari bola pitsadan pitsani buyurtma qilinglar va telefon yutib olinglar. Uning uchun nima qilasizlar? Sari bola pitsani App Store yoki Play Marketdan ilovasini ko'chirib olasizlar va ilova orqali buyurtma bersanglargina o'yinda ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Buyurtma berganinglardan keyin sizlar o'yinda ishtirok etasizlar va har kuni bir oy davomida mana bunaqa telefonlardan bitta-bitta kechqurun primoy efirda o'ynaladi. 31 ta telefon o'ynaladi. Andijon deysizlarmi, Namangan deysizlarmi, Samarqand, Olmaliq, Toshkent, xullas hamma filiallarda amal qiladi. Faqat buyurtma orqali ilovadan buyurtma berishingiz kerak. Bo'ldi. Lekin onamizga bunaqa narsalarsiz ham mehr berishimiz kerak. Akalarim. Ha, bolam, ichimdagi gaplarni topib gapirding. Malades. Oyijon, siz yaxshi ko'raman-ku. Keyin oyi, telefon menga bermaysiz. Mana. Rahmat oyi. Rahmat. Krediti bor 2 million. Oyma-oy o'zing to'laysan.